Mısır davlatının telekörsatuvlarından biri de bir hayriye aksiyası elon kılındı. Onda bir bemorning içki azosunu köçürüş üçün 150 min AQŞ doları zarurligi aytılıp, köngüllilerden yordam soraldı ve hisob kartası rakamları havola kılındı. Odamlar darrov taşabbus körsatı, hisob rakamiga pullar ötkazışını boşlab yuborishdi. Ularının köpleri katta tadbirkorlar edi. Bu orada başka köplab insanlar televideniya bilan bog'lanib, holat yuzasidan so'rab turishdi. Hech qancha vaqt o'tmay 850 ming junayh pul yig'ildi. Lekin e'tiborlisi bu emas. Gap shundaki, pul yig'ish jarayonida bir kishi 2 dollar pul jo'natdi. Bu Misr puliga 15 junayh degani edi. Ko'plar katta miqdorda pul o'tkazayotganda bunchalik oz pul o'tkazish juda g'alati edi. Bundan ajablangan teleboshlovchi shu pulni jo'natgan kishi haqida surishtirib, uning telefon raqamini topdi. Ushbu ishning tafsilotini so'rash uchun unga qo'ng'iroq qildi. U yosh yigit ekan va savolga shunday javob berdi. Ha, bu juda oz pul. Lekin u oylik daromadimning yarmi edi. Ali roziyallohu anhu: "Berganing ozligidan uyalma. Chunki umuman bermaslik undan ham ozdir" deganlar. Men yordam qo'lini cho'zishni istadim. Befarq bo'la olmadim. Bu jonli ko'rsatuv juda ta'sirli edi. Telefondagi muloqotdan esa tomoshabinlarning ham qalbi junbushga keldi. Hali pul yig'ish jarayoni davom etar edi. Shu vaqt teleboshlovchi navbatdagi qo'ng'iroqni qabul qildi. Bu galgi kishi ushbu xayriya aksiyasida qatnashmoqchiligini va 8 ming dollar ajratganini, uning 4 mingini bemorga, qolgan 4 mingi esa haligi 2 dollar jo'natgan yigitga ekanini aytdi. Keyin yana boshqasi telefon qilib 5 ming dollar o'tkazishini, uning yarmi bemorga, yarmi esa haligi yigitga dedi. Ko'rsatuv so'ngigacha operatsiya uchun istalgan mablag' to'liq yig'ildi. Unga qo'shimcha boyagi yigitga ham ancha pul o'tkazildi. Endi voqea yanada qiziq tus oldi. Teleboshlovchi kelasi ko'rsatuvda shu yigit taklif qilinishini e'lon qildi. Yigit taklifni qabul qilib, ko'rsatuvga tashrif buyurdi. U oddiy bir oiladan chiqqan, oddiygina yigit ekan. Ish joyi haqida so'rashgan edi. U ayni vaqtda ishsiz ekanini, oldinroq bir joyda ishlaganini, lekin yo'lkiraning qimmatligidan u yerdan ketganini aytdi. Jonli efirda uzatilayotgan bu ko'rsatuvga har xil ish tashkilotlardan qo'ng'iroq qilib, yigitga ish taklif qila boshlashdi. Yigit ulardan birini qabul qildi. Bu u uchun juda yaxshi taklif edi. Shu bilan yigit ko'rsatuv nihoyasiga yetmasdanoq rasmiy ravishda ishga qabul qilindi. Manba Baxtiyor O'zi.